2021 yil 1 yanvardan davlat xizmatlari organlari yo bo'lmasa mahalliy hokimliklar, xo'jalik birlashmalari tomonidan fuqarolardan talab etiladigan hujjatlar kamaytirildi. Bunga misol qilib aytishimiz mumkin. Ayollar daftari, yoshlar daftari, temir daftarda turganlik haqida ma'lumotlar, fuqaroni aliment olish, olmasligi yuzasidan ma'lumotlar, ish haqlari chiqarilib berish ma'lumotlari, bularning hammasi bekor qilindi. Shu bilan birga jismoniy shaxslarni 12 oy ishlagan ish haqqi daromadlarini talab qilish ham bekor qilindi.